Yok bana. Odamlar da üstüne. Odamlar da ömür olsun bana. Assalomu alaykum. Boysun shahrida eski dehqon bozorining tuman hokimi Asqar Ali Jo'rayev buyrug'i bilan yopilib, tadbirkorlar majburiy tarzda barcha sharoitga ega bo'lmagan yangi bozorga ko'chirilayotgani haqida yozgan edik. Bunga na tuman, na viloyatdagi mutasaddilar tomonidan rasmiy munosabat bildirildi. Holbuki, mojaro bo'layotgan joyiga viloyat hokimi To'ra Bobolov ham borgan. Bugun Boysun tuman hokimi eski tuz bozor oldini ekskavatorda qazdirib tashlashni buyurgani xalqni jumbushga keltirdi. Birozdan so'ng bu vaziyatga Surxondaryo viloyati hokimligining rasmiy munosabati e'lon qilindi. Ammo ushbu video materialda noto'g'ri talqin qilinganidek eski bozorga kiraverishdagi chorrahada turgan buldozer bu bozorni buzish uchun emas, balki O'zbek Telekom aksiyadorlik viloyat filiali Boysun telekommunikatsiya bog'lanmasi tomonidan Alisher Navoiy nomli hamda Istiqlol ko'chalari bo'ylab xalqaro optik tolali aloqa kabelini yotqizish maqsadida bu ko'chada qazish ishlarini bajarish uchungina kiritilgan. Qolaversa, ushbu ko'chalarda transport qatnovining vaqtincha cheklanishi bu yerda ishlayotgan ishchi xodimlarning faoliyat xavfsizligini ta'minlash uchun qilingan, deyiladi rasmiy munosabatda. Biroq videolarda O'zbek Telekom aksiyadorlik jamiyatining birorta xodimi ko'rinmaydi. Qaytaga Boysunning Mansur Tuymayevi qurilish ishlari bo'yicha hokim o'rinbosari Shuhrat Normominov, ichki ishlar va Milliy gvardiya xodimlari bor. Ikkinchidan, optik tolali internet o'tkazadigan odam o'sha internet tarqatiladigan punktdan qazib kelmaydimi? Qazishni bozorning ro'parasidan boshlaydimi? Xullas, mening nazdimda yemagan javob. Manba: jurnalist Shokirjonov Telegram kanali. Yola xat, qo'yma naqibini. O'rganmadi men bularni. Nega odamlar olish kerak? O'rgana olmasa kerak edi. Qo'yma naqibini. Nima qildi? Oh!
ölüm bu. Yok bana, adamlar da üstüne, adamlar da öldürme olsun bana. Ve kameraların bu. Ne iş? Ağabey, döndün ya. Ne kadar et ya? Vicdan değil mi?